Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar va YouTube ishqibozlari. Bugun xohlasa yana biyagomiz haqida gaplashamiz. Aprelning oxiri, mayning boshlarida Marg'ilondan Kamoldanmidi? Shu bir biyagomiz Farg'ona kanali adminidan 1 kvadrat chuvalchang sotib olganman va uni 8 kvadratga tashaganmiz. Xohlasa mana 3 oy bo'lyapti. Roppa rosa rezultatlar bilan baham ko'rishni xohladim do'stlar sizlar bilan. Hozir ko'rsatib o'taman. Albatta juda ham katta xatolarga yo'l qo'ydik. Juda ko'p optlar ochdi desak ham bo'ladi. Hop mana 4ga 3, 4ga 3 20 joyim. Shu yerda ko'payapti. 8 kvadratga tashaganman. Lekin ayrim sabablarga ko'ra kattartirishga majbur bo'ldik, chunki menda chuvalchang ochib qo'ygandan keyin jichcha chetga tashqariga qochish bo'ldi. Mana so'zimni isboti, iloji yo'q, mana qilib go'ng tashab, bular to'plab shu yerlarga svejiy go'ng tashayapman. Tashqarida qochganlarni mana chuvalchanglar ko'ryapsizlarmi? Ular to'plab yana qaytarib bu asosiy ishlaydigan joyiga tashlayapman. Tashqariga chiqqanlari, mashlaka bloki ichidagilari qaytib bu yoqqa kirmaganligi sabab tashqari har xil joylarga ko'k tashab to'plab bularni yana ularni ichiga qaytarib tashlayapman. 3 oylik rezultat shu bo'lyapti. Hozir mana menda endi 4ga 3 20 12 kvadrat bo'lami, qancha bo'ladi? Shu joyda bo'ldi. Menda endi hozir 1 kvadrat olganman, lekin Qodirali degan boladan. Chuvalchangim mana zichligi, hozir bu yer kavlaganim uchun qochib chekinlik, lekin bor mana chuvalchanglar. Mana zichlik yomon emas. Ozmi ko'pmi optga ega bo'ldik, tajribaga. Mana chuvalchang zichligi. Ko'ringlar o'zingizlar. Hech ham yomon emas, ko'p mana tuxumlashni boshlashgan. Tuxumlar qo'yishyapti. Mana zichligi ko'ringlar o'zingizlar. Dahshat. Zichlik dahshat berdi. Hop. Bizda yana bir ma'lumot qatorida aytib o'taman. Shog'li ko'p ekamiz, o'zingizlar bilasizlar, biz Andijonda somon yopmasdan poxol yopgan edim, shog'lini poyasini, kimdagim tushunmasa poxol nimaligini. U juda ham boshida effekti yaxshi bo'ldi. Qushlardan yaxshi saqladi. Keyin birdan go'yni qizdirishni boshladi. Kimdagim poxol yopsa, shuni ham hisobga olinglar. Mana zichlik mana do'stlar. Ko'ringlar. Yo'q emas, yaxshi zichlik. Sizlarga kamerada yana ham uncha yaxshi ko'rinmaydi. Qodirali ham har doim shunday deydi. Realni ko'zingizlar bilan ko'rsanglar juda ham bu boshqacha bo'ladi. Mana zichlik. Kimdakim Andijon territoriyasida qiziqsa, 1 kvadrat, 2 kvadratga qiziqqanlar bo'lsa, sotishim ham mumkin. O'zi aslida sotish niyati yo'q, hozir ko'paytirish niyat. Agar qiziqqanlar bo'lsa, 1 kvadrat, 2 kvadrat sotib olaman. Chunki o'zlar to'g'ri tushunasizlar, mablag' kerak bo'lyapti. Hozir buni ko'paytirgani go'ng olishim kerak yana. Go'ng sotilmaydi-yu, endi rasxotiga kerak bo'ladi, yuklat, transport, mana. Jonchivalar ko'rinyaptimi sizlarga do'stlar? Juda ham mayin begonimiz chiqyapti, tayyor bo'lyapti, xudo xolosa. Shu yerda mana tuxumni ko'rinyan bo'tgan bo'lsa sizlarga. Ko'rdinglar tuxumni? Mana
Yangi tuxum qo'ygan. Juda ham mayin bo'lib, chiroyli bo'lib, gumus tayyor bo'lyapti, xudo xohlasa. Tuxumlar bor mana. Sizlar ko'zlaringiz ko'rinayaptimi, yo'qmi bilmadim mana. Yana ichkariga tushib ketdi, tuxumlar bor. Mana yana o'sha sarg'ayib tayyor bo'lib qolibdi. Kaligam shunchacha qochdi uje. Mana zichlik yomonmas, xudo xohlasa do'stlar. Nima demoqchiman? Kim harakat qilsa, bu ham bo'ladigan narsa ekan. Men to'g'risi bir kvadrat olib, 1,5 million so'mga olganman. Biroq o'rtaga ana qilib 1,5 million so'mga olib bergan ukamiz. Mana ko'ringlar. Somonimiz zicha bug'doyli ekan. Shuning endi bug'doylar mana o'sib chiqyapti. Gumus kuydirib qo'yadi degan gap bekar gap. Gumus kuydirmaydi. Kuydirganda bug'doylarimiz o'smardi. Mana bu yerda jiccha kamroq ekan. Hamma joyda bir xil bo'lmaydi. Bu yer jiccha namligi jiccha kam ekan, shuning uchun jiccha qochishibdi ta pastiga. Pastda ekan ko'proq. Hozir tayyorlanayotgan go'ngni ham ko'rsataman. Mana do'stlar, chuval go'ngimiz tayyorlanayotgani. Bu yerda 2 prinsip go'ng bor hozir. 2 prinsip. Xudo xohlasa, buyoqdan gumusimiz tayyor bo'lgandan keyin mana shu go'ngga tashaladi, nasib qilsa. Shuncha plashatkaga mana o'zlar ko'rib turibsizlar, ko'payadi. Balki bu yerga mastur naraqqa ko'chirarman, lekin yayganingizda go'ng baribir shu holatda bo'ladi. Xudo xohlasa oz qoldi bu go'ngimizdan tayyor bo'lishiga. Qizish davrini o'tkazyapmiz. Xudo xohlasa qizish davri o'tsa, chuvalchanglarni ko'chiramiz. Mana shuncha joy ko'payadi. Bir realni biznes. Chuvalchanga qiziqqanlar xijolat bo'lmay o'ylanmasdan olinglar. Men mana birinchi 29-chi yo 30-chi aprellarda tashaganman. Ro'parosa 3 oy bo'lyapti mana. 3 oyda hozir 12 kvadrat tayyor bo'ldi, chunki undan ham ko'p tayyorlash mumkin edi o'zimi ayblarim bilan. O'zimi ayblarim bilan ba'zi bir xatolar yo'l qo'yganimiz uchun jiccha ko'paymay qoldi. Otlar ustidan ham o'zi buni aql ustiga chiqish mumkin emas edi. Biz ko'ramiz bu yerdan ham darjamalar uchun. Ustida yurib chuvalchanglar. Yaşlam zıçlıydı. Zıçlık yakışı. Bu da halası. Oylanmazdan. Kim de kim şu işini kımakçı olsa kokmayabilirler. Hiç ama oylanmıyor. Bir de hem namlik kemeken. Namlik köp cadegi şu alçanları gördüler hazır bütçelerde. Bu yerde tay getirip etken. İmkan olsa hazır kelleden görsetiniz. Dostlar bu kolda ham kalab ham sinimat qilish qiyin bo'ldi, to'rtshunaslar. Mana chuvalchang chof ko'rdi, hozir tagida kam, ustida ko'proq, namligi yaxshi joylarda. Bir qo'zg'altirgandan keyin ular albatta qochadi qorong'i joyga. Mana chuvalchanglar. Ana, gumus pashti tayyor bo'lyapti. Qattiqlari bor albatta bularda. Eloqdan keyin ham yana ishlatsangiz bo'ladi. Mayinlari ham bor. Juda ham chiroyli holatda tayyor, qop qora. Olinglar, xudo xohlasa gumus tayyor bo'lyapti. Xudo xohlasa chuvalchanglar sotilaveradi. 1-2 kvadrat zarur bo'lgan odamlarga o'zini tiklab olish uchun sotaveramiz. Ma'lumot qatorida aytib o'tay, Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumani Chimyon qishloq fuqarolar yig'inida istiqomat qilaman. Iloji boricha shu rayondan telefon qilsanglar, olmoqchi bo'lganlar, olib borib ham beraveraman. Uzoqdan bo'lsa dastavkasi qiyin bo'ladi, o'zinglardan kelishilgan holda bo'laveradi bo'lmasam.
Şuna yaplar dostlar. Gumuslar o da halası tayyor bulu yaptı. Eğer komentarı görseler yani videolar kılamız o da halası kızıhtırgan sağollar olsa. Hamasını çıralı kılıp video kılıp kürsatı ötamız. Hamiyeler kattakan rahmet acilatken mahtılar için razı buluyorlar.